va xabaringiz bor, endi respublikamiz hududida niqobsiz harakatlanganlarga javobgarlik belgilangan. Hey, niqob taqib yuring, ehtiyot bo'ling, o'zingizni saqlang. Deysa ham ko'chaga niqob taqmasdan chiqayotganlar hamon bor. Ular o'zining ham, o'zgalarning ham hayotini xavf ostiga qo'yishmoqda. Farg'onadagi vaziyat. Hamma yo'q karantin deyapti. Maskasi chiqmanglar ko'chaga deyapti aka. Dul ko'rishga vaqtim bo'lmaydi mana. Bu eshitmaysizmi, to'g'ri? Eshitmay, eshitmayman. Jarimalar qo'llashdimi? Ha, ha, qo'llashdi. Bir baravar. Endi nima qilish kerak? Endi maskani taqib yurish kerak. To'g'ri xulosa. Qonunga rioya qilish kerak. Mana bugun biz xizmatga soat 06:00 dan xizmatga chiqdik. Xizmat davomida ayrim fuqarolar mana qancha ogohlantirishga qaramasdan hozir maska taqmasdan yurishibdi. Hozir ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 54-moddasiga binoan fuqarolarga ogohlantirish tariqasida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, tushuntirishlar olib borilyapti. Bunday holat uchun jarima qo'llanishidan xabaringiz bormi? Bor. Demak, sizga o'zingiz va atrofdagilarning sog'ligi ahamiyatsiz, shundaymi? Ahamiyatli. Bormi yoki yo'qmi? Bor. Nima uchun niqob taqmayapsiz bunda? Chunki ba'zi ta'sir qilmaydi menga. Ta'sir qilmaydi? Atrofdagilarga ta'sir qilishi mumkinmi? Sizga ta'sir qilmasa? Niqob taqib yurish o'zimiz sog'lig'imiz uchun, atrofdagilar sog'lig'i uchun foydali. Shuning endi doim shu niqobli tartibga amal qilgan holda uyda ham, bola chaqamiz, ota-onamizga ham hammaga uqtirib kelyapmiz. Jamoat joylarida niqobsiz yurmanglar, ko'chaga chiqmanglar degan maqsadda hammaga aytyapmiz. Shu Farg'ona ahlidan, butun respublika ahlidan shuni so'raymiz. O'zlarining sog'liqlari uchun, atrofdagilar sog'lig'i uchun doimo shu niqob taqib yurishlarini iltimos qilib qolamiz. Karantin vaqtida aytildi, bitta odam niqob taqmasa u 406 ta odamga virusni yuqtirishi mumkin va koronavirusi havo tomchilari orqali ham odamga yuqishidan xabaringiz bo'lsa kerak, agarda virusi bor odam 1 metr masofadagi odam bilan suhbatlashsa unga yuqish ehtimoli bor. Va karantin tadbirlari doirasida 23 martdan boshlab to'ylar ham bekor qilingandi. Lekin shunga qaramasdan ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan videolarda ko'rish mumkin. Hamon to'y qilayotganlar bor. Ular ham 14 kunlik karantinga olib qo'yilsa, keyin bilishardi nima ekanini. Karantin hududlarida bugun 20 mingdan ortiq odam bor ekanligi ma'lum bo'ldi va bugun Istanbul Farg'ona charter reysi bilan 244 nafar odam olib kelindi va ular ham karantinga joylandi. Va karantin hududlardan noliyotgan hamyurtlarimiz ham bor. Ular vaziyatni tushunib turishsa yaxshi bo'lardi. Bosqichma-bosqich hamyurtlarimiz xorijdan O'zbekistonga olib kelinayotgani ham katta ish o'zi aslida. Misol uchun Turkiyadan kelgan ayol aytdi-ku, aeroportda ko'rdik o'z yurtiga keta olmayotgan boshqa mamlakat fuqarolarini. Xayriyatki bizni vatanimizga olib kelishdi, dedi u. Karantin sabab bizda xodimlar, davlat va nodavlat tashkilotlar xodimlarini qisqartirish va qolganlar uyda o'tirishlari tavsiya berildi. AQSh prezidenti Donald Trump esa mamlakat iqtisodiyoti tushib ketmasligi uchun xodimlarni yana ishga qaytarmoqchi.